Bulovchan boshqa boshqasi yo'q. Bulung'uri qayerdansiz? Kildondan o'tamiz. Bo'lishini ayting aka, mabodo shu bizni kuzatuvchilarimiz Bulung'urdan bo'lsa oladi aka agar. 700 bo'lsa berib ber. 2,5 ga qo'yaylik. Endi 700 balanda aka, ozroq balanda. Toza mashina, hech anonsi yo'q. Nimasi toza? Kuzovimi? Kraskasi hech qayerda yo'qmi? Yo'q, bor-ku, bitta mana shu yerda bor, boshqa yerda yo'q. To'rtta balon yangi ekan a? Ha, yangi to'rtta balon yangi, hech qayerda. Gazi nima aka buni? Yetar. Orqani ochib ko'rsin. Orqangizni oching qani aka. Mana salonchalarning holati. Meksika bu. Ikkita oldi lyuks, orqasi Ha. prostoy a? Mana. Ye, bombaki bu. Ha, 65 talik. 65 ta. Portlamaydimi aka? Yo'q. Ha, ha. Qancha yurgan bu aka? 2 rubdan oshgan. Kurgidan oshgan. Laboylari singan ekan a? Motor hadoylari ishi yo'qmi aka? Yo'q, yo'q. Bitta laboy qo'yish kerak a boshqa. Ha, faqat Yili nechi deganingiz? 2005. 2005, 2,5 ga beramiz a? 2,5 kishi o'g'ri. Ha, yana gaplashadi, to'g'rimi siz bilan?